Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning huzurlariga Buroq olib kelindi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam Me'roj haqida shunday deganlar: Nabiy sallallohu alayhi va sallam Sidratul Muntahoga ko'tarildilar. Shunda Jabroil: "Bu yog'iga faqat o'zingiz borasiz, ey Muhammad. Agar siz yursangiz bora olasiz, ammo men qadam bosadigan bo'lsam yonib ketaman" dedi. Nabiy sallallohu alayhi va sallamga bir kecha kunduzda 50 mahal namoz farz qilindi. Ortga qaytayotib Muso ibn Imronning oldidan o'tib kelayotganimda mendan "Sizga qancha namoz farz qilindi?" deb so'radi. 50 mahal dedim. Namoz og'ir, ummatingiz esa zaif. Robbingiz huzuriga qaytib boring, farz namozlarni yengillatib berishini so'rang dedi. Musoning oldidan har o'tganimda qaytib boring va Robbingizdan yengillatishni so'rang deb takrorlayverdim. Robbimning huzuriga qaytib bir necha bor so'radim. Endi uyalaman, bunday qilolmayman dedim. Nido qiluvchining shunday nido qilganini eshitdilar: "Ey Muhammad, ana shu 5 mahal namoz, kim ularni iymon bilan savob umidida ado qilsa, unga 50 mahal farz namozining ajri yoziladi." Ya marhaba.